Bugun seni uzatamiz. Mamlakatga sovchilaringizni jo'nating. Kechasi birdami? Ha, ertalab sovchilar kelyapti, boshqasi uzatib borishadi. Bo'pti, bersa beraversin. Bo'ling. Xo'p, boramiz hozir uydagilarni yo'qotay. Kela teshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qulchilikka keldik. Qulam qulaysa kerak hozir. Yo'q, ostonangizni supurgani keldik. Shu ostonani ertalab obed supuraylik. Sovchilikka keldik. Yarim kechasi kelgan kallangga qo'y mani. Keling, yoting. Qani yotingchi. Bismillah. Qaraysiz, sol yaxshimi ishlayapti. Mayqa, quduqxonani chaqiring. Keling. Chaqiring. Keling, nima qizlar? Tinchlikmi? Sol yaxshimi ishlayaptimi? Mana qara shu zalda gaplashaylik, cho'ti quloq qo'yibdi uni. Aka. Tepadan tushib ketdim böyle. Qara, xullas sizda bitta gul bor ekan, bizda bitta bulbul bor. O'zi hamma bulbulni uxlayapti, sen ham bulbulni uxlamasang-da. Va shu uxlamagani uchun keldik-da bulbul. Bilen. Yana tushib ketdim. Ko'p tushib ketyapsiz-da. Mayli, maxiriga nima so'raysiz? Maxirni qizimdan so'raysizlar, qizim aytadi. Menga sut pulni berasiz. Beramiz. Bo'ldi. Kerak bo'lsa sutdan ham beraverman, lekin idishni olib qolaman, xo'pmi? Yo'q, idish o'zimizda bor. May qaraylik. Shu ishni ayol hal qilsin. Gaplashyapti-yu.